Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men Samir. Bugungi o'yinda Roblox'ning yana bir o'yinini o'ynab ko'ramiz. Bu o'yin menga juda yoqib qo'ydi, qaranglar. Menda 16 уже petlarimni ko'rsataman, mana petlar. Roblox o'ynovchilar bo'lsa, nomini kommentga yozib ketsinlar va bu videoga like bosib qo'yinglar. Qaranglar, vau, men sizga juda ajoyib joy o'tdim, qaranglar. Vau. Gap yo'q atmosferaga qaranglar. 20 B bilan saklaymiz qani. Keyin tuxum ochib ko'ramiz unda. Bunaqa. Qani ketdik. Hop, qani. Vau, do'stlar. Bu yerning manzarasini qaranglar. Yo, bana. Mana uni, vau. Juda chiroyli ekan. 67 B bo'lib ketdi do'stlar. 100 B dan yana bitta. Hop, qani ham tezlaymiz. Evet, sovg'ani olamiz. Sovg'ani olib, qani, hoppa. Qani yana bitta, hop. Qaranglar, atmosferaga gap yo'q. Juda chiroyli. Vau, qaranglar, atmosfera juda chiroyli atmosfera. 130 B bo'lib ketdi bolalar. Qani bitta nachatdan. Qani bitta zo'rdan bersinchi. Hop. 375 ga. 375 ga. Qani, MK meniki aytgancha bolalar. Meniki M. Aytgancha tuxumlarim. Kimga shunaqa kerak bo'lsa, meni durza tashlasin va mana almashtirsa ham bo'ladi mana. Hop, hop, bularga bosaman. Bittasi qabul qilsam. Ketdim, hop. 540 mi? 4 5 mi? Mana mi? Oh, 705 mi? Va mana ketdik, almashamiz. Hozir almashtiramiz. 705 mlga. Bosing. Bosing bro. Ready. Yes. Bossangiz almashtiramiz. 5 tadan ortiq qo'yish bo'lmaydi. Va mana do'stlar. Almashtirdik. Va eng kuchlilar mana shu ikkalasi. Ya uchalasi ekan. Qolganlari eng kuchsiz. Mana. Ya ajab. Men oltinchi o'rinda. Kimga kerak bo'lsa shu o'yinga kirsin. Men bilan qo'shilib qolsangiz mana shuncha pet beraman, qaranglar. 370 K'dan bolalar, K'dan boshlanyapti. Keyingi dunyo uchun bitta rebit 150 B yozishimiz kerak. Yana ortga qaytamiz keyin. Ha, ketdik, hop. 50 B bilan saklaymiz. Qanaqa joylar bor. Hozir tez yuguramiz. 50 B ketdik. Qaranglar, yangi joy ochiladi. Vau, do'st. Suvni tagidaman endi. 5 T ekan keyingisi. Gap yo'q. Vau, chiroyli. Atmosferaga в общем gap yo'q. Rebit qilishim kerak do'stlar. Yana ortga qaytamiz rebit qilgandan keyin, keyin 50 B yig'ib yana saklaymiz. Rebit nima uchun kerak desalaring, rebit yaxshilash, ya'ni yaxshilanish uchun kerak. 4-rebitim bolalar. 150 B yig'ib qo'ydim pastda. Yo'q, qaytib kelibman joyimga. Ha, yo'q. Ha, qaytib kelibman. Ha, 4 B 3 B. 1 metrga gapmi? 50 B qilamizdan keyin saklaymiz. Mana qancha berar ekan sovg'asi. Qarang, sovg'ada 5 minutdan keyin 15 minutdan keyin 504 ming. Wow. Juda zo'r o'yin. O'ynashingizni maslahat beraman. Bu o'yinning nomini kommentariyada yozib qoldiraman albatta. 150 ekan. Qani ketdik, bitta sakrak. Ya, yana qaytib keldik. Yana o'sha joyimiz. Wow. Chiroyli. Gap yo'q, a bolalar. Zo'r, a? 74 B qordagi. Qani ketdik. Qani yana bunisidan ham o'tamiz. Odam turibdi ana. Bunisidan ham o'tamiz. Keyingi joy qani qanaqa bo'lar ekan? Okean tubi. Ha, ya, buni 50 B yig'ishimiz kerak aytgancha. Bundan keyin o'tib ketamiz. 50 B yig'ib. Pastdagini 50 B qilsak keyin o'tib ketamiz. 50 B, 30 B bo'ldi, yaxshi. 50 B yasak. Shuni almashtirib do'stlar kuchayib ketsak bo'ladi. Roblox o'ynovchilar eslaringizdan chiqmasin. Kommentga yozib qoldiring nomingizni, ya'ni Robloxda. Bu o'yinda davom chiqishini xohlasangiz albatta like tugmachasini bosib qo'ying. Juda go'zal shaderlar. 41, 42. Ozgina qoldi. Rebit qilmanmi? Bu boshqa yermi bu yer? Ha, boshqa joy ekan bolalar. Yo'q, shu yer. 750 B yig'ib bor. To'xtanglar, mana undan ko'ray. Ha, bu yer boyagi joy ekan. 50 B yo'q, 750. Ha, rebit qilishim kerak. Qani ketdik. Suv osti do'stlar, qaranglar, suv ostidan juda chiroyli. Vau. Go'zal do'stlar. Like bosib qo'ying albatta bu go'zalligi uchun. 500 B. Ya, bana 230. Qani hop yana bitta. Hoppa. Vau, qaranglar chiroyli. Atlant. Akulalar qasri bor. 500 B gacha borishimiz. Keyin 3 ta, 5 ta. Qaytib keldik yana. Da 60 B sakrab ko'ramiz. Bundan keyin dunyo menga ham qiziq. Bo'ldi. Qani ketdik 60 B bilan. Hop. Ana. Odam bor ekan mana yerda. Qaranglar, vau, juda go'zal. Mana shungacha borish kerakda. Zo'ra do'stlar. Rejim nomi albatta kommentariyada bo'ladi. O'ynagingiz kelsa agar sizlarni. Rebit qilayim, bolalar, qani ketdik. Yana bitta sakrasam o'zi bo'ldi. Va oxiri sakrash. Hop. Ara hepsini. Orqadagi pitlarni qaranglar, ular wow. Juda go'zal. Buni 3 soatdan keyin beradi. 8 mlik. Do'stlar, afsuski rebit qilaman. Majburman. Yes, qani nar dunyoni ochishga harakat qilaman. 5-rebitim 250% dan bo'ldi. To'xtanglar, kuchaytirib olay ozgina. Qani ketdik bo'lmasa. O'zi sakrasam ham o'tib ketaman. Oh, ana ko'rdilaringmi? Odamni ko'rdilaringmi? Men ko'rdim shaxsan odamni. Endi o'ldim. Yerga tushgan. Oh, ana 12 bo'ldi. Qani 35 oldi. Ketdik. Uchamiz umklov. Teleport va yangi manzilga uchamiz yo'llar. Bu yerlarda. Ketdik. Teleport. Bu yoqdan ham o'tib ketdi. Ot tuxumdan 2 bo'likda. Odan bundan ham o'tdik. Va bundan ham o'tamiz. Endi 50 B yig'ishimiz kerak. Yana do'stlar 50 B yig'ish kerak. 50 B tezroq. Tezroq yig'ish kerak. Qachon 50 yig'iladi endi? Endi 25. Yarmini yig'dik. Yig'ilarmikan, e? O'zbekmi? Ya bitta trade qilamiz. Qani hop. Kaka bilan pastga, bunga, bunga. Qaytarib oldik. Hop. Ellik bo'ygacha borarmikan? Ana. To'g'ri. Do'stlar, men 5 mlik beryapman, u K'lik beryapti. K o'zimda ko'p bo'ldi. Video shu bilan tugadi do'stlar. Bu videoni davom chiqsalaring, videoga like bosinglar.